Savol o'rinli keladiki, siz bu sohaga qanday kirib keldingiz? Nima xalaqitlardan, qanaqa to'siqlardan o'tdingiz? Qiyinmi, qiyin emasmi? Shu haqida qisqacha urg'u bersak. Bu juda qiziq bo'lgan. Sababi birinchi bu soha mana hobbim bo'lgan. Hobbi qayerdan keldi deganda, bir kuni Amerikaga uchib ketayotgan paytimda, o'sha o'qishga ketayotgan paytimda bir bola akasi bilan xayrlashayotgan ekan va men to'g'rimni eshitib, "Aka, sizga o'xshab o'qishim uchun nima qilishim kerak?" deb savol berib qoldi. Men o'shanda shu IELTS imtihoni va SAT imtihonini topshirish kerakligini aytganimda, qo'lida ruchka qog'oz bo'lmaganligi bois yugurib borib salfetka ko'tarib, o'sha salfetkaga SAT degan imtihonni yozgan edi yoki IELTS bilan SAT deb yozib olgan edi va men o'qib kelganimdan keyin u bola qarang yetadimi shu bal deb qoldi. Men uni ko'rib, u shunaqa bal olgan ediki, eng nufuzli universitetlarga ham dunyodagi eng nufuzli universitetlarga ham kirish balini yiqqan edi. Bu degani tekinga kirish mumkinmi yo? Tekinga kirish mumkinlik balini yiqqan. O'zi xabari yo'q. O'zi bilmaydi. Demak, ma'lumot yo'q. U ma'lumot bo'lmagan. Senga yordam bermasam kimga yordam beraman deb o'sha narsa sabab bo'lgan o'zi asli. Va yordam berib o'sha Amerika Qo'shma Shtatlariga salkam 100% grant bilan o'qishga qabul qilingan va uylariga taklif qilishgan. Endi Umidjon, siz sababchi bo'ldingiz deb mehmonga taklif qilishgan paytda buvilari shunda duo qilganlarki, agar shu men hozir gapirsam hissiyotga berilib ketiladi. Doim eslasam doim ruhlanaman. Shunda duo qilganlarki, agar shu duo qabul qilsa, men boshqa qilib yurgan ishlarimga almashgan bo'lardim degan vaziyatdan kelib chiqqan va so'ngra ikkinchi talaba, uchinchi talaba, to'rtinchi talaba bo'lib talab ko'paygandan keyin, yo to'xta, men o'zim buxgalter, ya'ni audit sohasida ishlagan bo'lganim bois, yo to'xta, men bu yerda ko'proq kerak ekanman deb, foydam ko'proq tegar ekan deb shu soha edu actionni ochdim.